moda dunyosida bu ayollar islanmaydi. Ammo liboslarimizni aynan shu ayollar tikishadi. Ular hashamatli moda ko'rgazmalaridan olisda, qashshoqlikda kun kechirishadi. Maoshlari oila boqishga zo'rg'a yetadi. Lekin dunyoning eng mashhur brandlari mahsulotlari shu ayollar qo'llaridan chiqadi. Ralph Lauren liboslari arzon emas. Ammo biz suhbatlashgan ayollar uchun bu mahsulotlar yanada qimmatga tushmoqda. Hindiston shimolidagi korxonada ishlovchi ayollar kuniga 3 dollar haq oladilar. Ammo ular tikkan liboslar yuzlab dollarga sotiladi. Ayollarning aytishlaricha, ular buyurtmalarni yetkazib berish uchun soatlab ortiqcha ishlashga majburlanadi. Hatto korxonada yerda uxlashlariga to'g'ri keladi. Kechgacha ishlashni talab qilishadi. Kechqurun borib bolalarimni boqa olmayman ham. Bizga qullik munosabatda bo'lmasliklari kerak. Bizni hurmat qilishlari lozim. To'xtovsiz ishlashga majburmiz. Ba'zida tunda ham ishlaymiz. Soat 3 ta uyquga ketib, 5 ta turib, yana kun bo'yi ishlaymiz. Boshliqlarimizning bu holat bilan ishlari yo'q. Mahsulot chiqarilsa bo'ldi. Ralph Lauren o'z bayonotida ushbu da'volardan xavotirda ekanini aytdi. Biz ta'minotchilarimizdan xavfsiz, sog'lik va axloq me'yorlariga mos ish sharoitini yaratish yo'lida qat'iy choralar ko'rishlarini talab qilamiz. Va biz tez-tez bu korxonalarda tekshiruvlar o'tkazamiz, deyiladi bayonotda. Tilga olingan korxona esa ayblovlarni rad etdi. Biz Hindistondagi boshqa bir korxona ayollari bilan ham gaplashdik. Ular Britaniyaning Tesco, Marks & Spencer va Sainsbury's kabi supermarketlari uchun mahsulot ishlab chiqarishadi. Qishloqlardan turib bizga gapirgan ayollar ish sharoitlari o'ta abgorligini aytishdi. Britaniyadagilar uchun esa bunday ish sharoitlarini tasavvur qilish ham mushkul. Suv ichgani yoki hojatxonaga borish uchun ham bizga vaqt berilmaydi. Tushlik ovqatimizni zo'r bazo'r yegani imkon bor faqat. Ish miqyosini ko'paytirdilar. Uni tugatish uchun kechgacha qolishimiz kerak. Aks holda bizga baqirib, bo'shatib yuborish bilan po'pisa qiladilar. Yuqoridagi 3 supermarket o'z bayonotlarida bu kabi iddaolardan dahshatga tushganini bildirishdi. Biz hamkorligimizni davom ettirish uchun ta'minotchilarimizdan qator choralarni amalga oshirishlarini talab qilib kelganmiz, deyiladi. Tesco ham ta'minotchilardan haddan ziyod uzoq ishlashni man qilish va shikoyatlarni ko'rib chiqish tizimini mustahkamlash, ishchilarga mehnat qilgan soatlariga yarasha maosh to'lashni talab qiladi. Marks & Spencer esa qat'iy choralar rejasi ishlab chiqilgani va ularga rioya qilinayotganiga ishonch hosil qilish uchun avvaldan e'lon etilmagan tekshiruvlar o'tkaziladi, degan bayonot berdi. Yil boshida Britaniyadagi Boho shirkati uchun mahsulot tayyorlovchi korxonalardagi ishchilarga munosabat shov-shuvga sabab bo'ldi. Ammo faollarga ko'ra, Osiyodagi korxonalarda muammo ko'lami juda katta. Jahon bo'ylab biz uchun tikayotganlarni zuhum bilan ishlatish muttasil ro'y berib keladi. Ammo oddiy xaridorlarning bu ishchilar bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalari yo'q. Shuning uchun shirkatlar ta'minotchi korxonalardagi ahvoldan xabardor bo'lish mas'uliyatiga ega bo'lishlari kerak. Ishchilarga adolatli munosabat ko'rsatish va zuhum o'tkazmasligi uchun. Xaridorlar arzon kiyim bosh, shirkatlar esa ko'proq foyda ketidan qo'shar ekan, chevar ayollarni eksploatatsiya qilish nihoya topmaydigan ko'rinadi.